Domla, yuragimdagi netishimkere. Bo'la qol, bolam. Mushkulini yengillashtir. Man o'tgan hafta do'konamga chang yig'ishga yordam berotdim. Yig'ib bo'ldi va yomg'ir yog'ardi. Va u menga aytdi. Bunaqa yomg'irda qayerga borasan? Qola qol. Va men qolib, uni sikib qo'ydim. Bir ikki kun oldin esa do'stim xotiniga obo yopishtirishga yordam berdim. Yopishtirib bo'ldi va yomg'ir yog'ardi. U menga aytdi. Bunaqa yomg'irda qayerga borasan? Qola qol. Shoshilma, xotin chiydi. Va men uni sikib qo'ydim. Kecha esa do'stimga garajda mashinasini tuzatishga yordam berotdim. Tuzatib bo'ldi va yomg'ir yog'ardi. Va u aytdi. Bunaqa yomg'irda qayerga borasan? Qola qol, ichamiz. Va biz ichdik-da. Va men uni sikib qo'ydim. Nima qilayotding? Pushuk nahibotdan. Yomg'ir yog'ormagunicha.